dasturimizni yana yurtimiz hayotiga oid faktlar bilan davom ettiramiz 2022 yil 31 oktyabrdan uzbekistan airways aviakompaniyasi birlashgan arab amirliklarining sharja shahriga parvozlar sonini oshiradi toshkent sharja yo'nalishida aviaqatnovlar haftaning dushanba payshanba va shanba kunlari amalga oshiriladi aviachiptalarni aviakompaniyaning rasmiy saytidan uz airways mobil ilovasi orqali o'zbekiston airways sals filialidan yoki avtokompaniya agentlaridan xarid qilib olishingiz mumkin dasturimizni